Yani işler çıkarıcılığı için, başkalığı için değil mi muhum? Karız cüdeyem aşıp gitti. Neşbirliği hatalı bu yani, neşbirliği katken. Kup okuyan biledi mi? Kup dünya kezgen biledi mi diye. Üstaz korgenimiz yok. Onun geçe bunu bu karhanesi kadın bu gans. Zararı katıdan kaytsayın fayda değil. Şerzede ki, ben sizge bu mesela yönelişi versem. Mavzunu keçesi bilen tellegende ne mi mavzu desek, şu bizdeki peşenemiz uğrulgen hatalar, kenge itirişteki ne meleddiz. 25 işte dokan, 5 işte brand, 200 yakın hadım, işlep çıkarırsa bu boş açıp gitti diyor. Şimdi, eskinin bir gafı var. Kup okuyan biledi mi? Kup dünya kezgen biledi mi? Onun cevabı, en çok soğuğunu yiyen biledi. Bize siz etkenizde o şey başımıza divarga urulup, gurra boğurup, gurra boğurup. Çünkü ustaz yok. Otam rahmetli oktuvchi, profesör bu geldi. Onam üybekasi bu geldi. Karındaş urug'i ichida bironta ticaret bilan shug'ullanadigan yo'q. Ustoz ko'rganimiz yo'q deyin. Ustoz ko'rganimiz yo'q. Vaziyat o'sha 2006-yil shunga to'g'ri kelib qoldiki, bizi patkluch un tegirmonlarini qurib sotar edik. Shu kompaniyada vakolatxona boshlig'i bo'lib ishlardim. Ikkita ta'sischi o'zaro kelisha olmay qolib, ishsiz qolib ketib qolish xavfi bo'lgan paytda, shu nima qilsamki, shu oilaga ro'zg'orga nimadir tomib tursa deb boshlangan loyiha asosiy ish faoliyatimizga aylanib ketib qoldi. 2006-yil boshlagansiz. 2006-yil. O'zingiz biznesingiz. Ungacha birovni korxonasida xodim bo'lgansiz. Ha, xodim bo'lganmiz. Demak, otangizdan million dollar qolib ish boshlamagansiz. Yo'q. Davlatda ana tender-penderda tog'ingiz, amakingiz, pochingiz. Yo'q, unaqa narsalar bo'lmagan. Mana bunaqa bo'lgan. Bizada bir çetel xodimi bilan sherikchilikda ish boshlaganmiz. İş boshlaganmizda iş birdaniga tez rivojlanib boshladi-da. Bir yil, bir yarım yilda 15 ta filialga chiqdik. Qarang. 15 ta filialga chiqdik-da, keyin o'rtadagi sherikchiligimiz bo'lmay qoldi. Qarz juda ham oshib ketdi. O qarz summalarini men tasavvur qila olmaydigan darajada oshib ketib qoldi. Keyin aytdimki, bu qarzni paydo qilgan men emasman. Men ketaman. Kastimni olaman. Paydo kim qilgan? İkinci sherigimiz. Nega? İkinci sherigimiz. Shunaqangi bo'lib qoldiki, juda ko'p pulni bemaqsad kerak emas boshqa joylarga ishlatyapti. Chiqarib olgan biznesdan. Ha, endi u chet ellik bo'lganligi uchun oldin shunaqa bor edi, chet ellik bo'lsa u aytganini qilish kerak, chet ellik bo'lsa bu hamma narsani biladi va hokazo degan fikr bo'ladi. Chet ellik bo'lsa yotib olib yalagin degan maqola bo'lardi. O'sha paytda kastimni olib chiqib ketaman degan paytimda, o'sha bizlar bilan ishlaydigan korxonalar sen bu ishni qilmoqchi bo'lsang, xohlaganingcha hamma imkoniyat senga VIP, sendan hech narsa so'ramaymiz, faqat sen boshlagin. Çünkü sen de pulumuz qolib ketmasligini bilamiz. Şu narsani qilsang, biz orqangda turamiz deb. O'sha yig'ilish o'tkazgan paytimizda ko'p fabrikalarning egalari shu gapni aytgan, shularga ishonib, birinchi tochkani ochib, ichini to'ldirib, keyin qolganlariga yana-yana to'ldirib, shuna qilib alohida bo'lib ketib qolgan. Qarang, demak, biznesda xodim bo'lganingizda ham o'sha mijozlarning ishonchi muhim ekan-da, hamkorlarning ishonchi. Şu halolligingiz nima fundament tushayganda, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Mana ko'p yoshlarga maslahat beramanki, biron ish boshlashdan oldin bu ish o'zi sanikimi, saniki emasmi? Bu ish seni o'zini ichiga tortib ola oladimi, tortib ola olmaydimi? Yuraging jiz qiladimi, qilmaydimi? Shu joyda bir ishlab ko'rgin, bir tanish bilish orttirgin. Issiq, sovuq, baland pastini bir ko'rgin. Keyin o'sha orttirgan tanishlaringni orqasidan pulsiz ham biznes boshlasang bo'ladi deyman. Ko'pchilik aytadiki, pulsiz biznesni boshlash iloji yo'q deydi. Chunki nimadir kerak, sarmoya kerak, dasmoya kerak deydi. Lekin sizga ishongan odam mebelingizni ham qilib beradi. Sizga ishongan odam tovarini ham beradi. Siz faqat shuni to'g'ri halollik bilan yurg'izib, boyiglarni rozi qilsangiz bo'ldi. Shunaqa holatlar ham bo'ladi.
Fakat bunun için o'sha ishlayotgan joyda mehr berib, haqiqatda astoydil, halol mehnat qilib, o'zini to'g'riligini ko'rsatsa, mana ishlab chiqaruvchilar uchun, boshqalar uchun nima muhim? Puli birovni qolib ketmasligi muhim. Bu ishongan odamiga xohlagancha imkon darajasida bera oladi-da, narsasini. Muhimi o'shanda qolib ketmasin, qaytib kelsin. Sotib pulini to'lasa ham, muhimi kelsin. To'g'ri. Zor. Yaxshi mavzuni ochib oldik. Mana hozir muxlislarimizimda ko'zim tushib qoldi. O'zim ko'rsatuvga Sherzit ekanmi, ayollarini ham taklif qilish kerak ekan. Bir ajoyib oila, biznesmenlar oilasi. Agniya degan muxlisimiz yozyaptilar. Очень приятно открытый человек deyapti. Agniyaxon, vam spasibo, doimiy muxlis bo'lganingizga. Bugun Sherzit aka, mana bunday qilsak-da, endi bu intervyumiz bu ommaga mo'ljallangan. Ichida oddiy ukalarimiz, yoshlar, farzandlarimiz tengi nimalar auditoriya ko'radi. Mayli, ana hadya komplimentli yoqadi. Vichy kalibrdagi bir xil mavzular bo'lsa, unda intensivga bemalol ochamiz. Shuna qilamiz. Yopiq doirada bugungi ommaga bo'ladigan narsa haligi boshlang'ich sinfdan hammaga qiziq bo'ladigan, tushunadigan, hayotda yo'l topish, xatolar sabablarini bittami ikkita mal ko'rinja erinmasdan zametkalar qilibsiz. Kamida bir 10-15 ta mavzuni xususaniga tayyorman deysiz. Shu Alloh nasib qilganini birgalikda ochamiz. Nimadan boshlaymiz? Etsangiz bo'lmasam bir chetdan shu mavzularni mana shu biznes kengaytirishdagi xatolar deysiz. Bitta nimadan boshladingiz? Do'kondan 2006-yil. Bu qanaqa bo'ldi? Bittani ikkita qilishingiz, ikkitani beshta qilishingiz, beshtani o'nta qilishingiz. Shundan boshlaylik bo'lmasam. Xo'p. 2006-yilda Jasmina qizim tug'ildi. Uni biza Jasmina, Yaskanamu, Yasona deb erkalardik. O'sha paytlarda shahar hokimiyati statistika bo'limidan registratsiyadan o'tkazish kerak edi korxonaning nomini, chunki o'xshash adashtirib qo'yish darajasida o'xshatsa ham ruxsat bermas edi. Shunaqa edi. Biz Jasmina dedik, Jasminaga ruxsat chiqmadi, Jasminalar ko'p ekan. Yasona deb ko'rdik, Yasonaga ham ruxsat chiqmadi. Yason va Argonavtlar degan firma ham bor ekan. Qani. Yaskanamu so'zini tanlagan edik. Dunyoni bironta tilda tarjimasi yo'q. Bo'sh ekan deydi. Bo'sh ekan. Shuna qilib 2006-yilda Yaskanamu korxonasi ochildi. Aja. O'shan bilan birinchi do'konni ochdik. Birinchi do'kon metro tinchlikda edi. Ichini mol bilan to'ldirdik. Keyin odamlar sekin-sekin hali ham shu narsalarni o'zgartirmaysizlarmi, ko'paytirmaysizlarmi, durgandan keyin yengillik qilmaysizlarmi? Yengillikni u yoqqa olib kirib, ertaga eskilikni boshqatib yangi tochka ochib u yoqqa qo'ydik-da. Shuna qilib ikkita bo'ldi. Keyin biz boshidan er-xotin ikkalamiz hamma narsaga yugurib, tovarga ham o'zimiz yugurardik, narxga ham o'zimiz urardik, narxlarni ham, buxgalteriyasini ham o'zimiz qilardik. Mashinani bagajiga to'ldirib mol olib kelib, boyiga bagajdan qopni yelkamga ortib, 8-tosh tepaga chiqib, er-xotin ikkalamiz kechasi 12-1gacha kiyimlarni bir kasiga narx qilib chiqardik, taraq-taraq-taraq qilib pistolet bilan-da. Shuna qilib, keyin ko'paygandan keyin o'zimiz bu narsani boshqara olmasligimizni, bizga yordamchilik kerakligini. Keyin buxgalter oldik, boshqa shuna qilib, kengayib, copy-paste bo'lib ketdi. Albatta xatolarsiz bo'lgan yo'q, xatolar juda ham ko'p bo'ldi. Og'irlari ham bo'ldi, yengillari ham bo'ldi. Xato bari bir xato nazardan ham moddiy yo'qotish xato shuda o'zi. Shunda yo'qotasiz, o'shanda xato bo'ladi. O'shanda bir sovug'ini yegandan keyin eh, mashta bekor shuni qilma. Endi bo'lmasa pulli savol bering. Nech pulli xatolar bo'lgan, nech pulli yo'qotgansiz? Mindarog'i ne birinchi qotda deb o'ylagan xato muncha edi, lekin bugun orqaga qarasam, mana bunaqa xatolarni ham qilganman deydigan bir nimalarni aytsangiz. Endi narxi qancha xatoning? Birinchi ish boshlagan paytimizda 1,5 yillik mehnatni shuna tashab chiqib ketganman. Yo'q, yolg'on. Bitta do'konni olganman o'shanda. 15 tadan bittasini olganman. U sherigimni ukasi bor edi. Juda zo'r yigit. Har safar O'zbekistonga kelgan paytda qidirib topadi bizani. Keldim deydi, biz yetib boramiz. Turka? Ha, o'tirib, birga choy ichib, albatta eski paytlarni eslab anaq qilamiz. Shu ukasi kelib
akasini yuzini yorug' qilib, hamma do'konlarni sotib, qarzlarni nol qilib, yorug' yuz bilan chiqib ketishdi. U paytda rasmiy direktor men bo'lganligim uchun hammasi meni bo'ynimda qolib ketadi degan. Mana ajrashish kerak bo'lgan firmangizmi bu? Nima deysiz? U ishlab yurgan xodim bo'lib ishlab yurgan firmangizmi bu yoki o'zingiz? Yo'q, yo'q. Undan keyin o'rtada ochilgan boshqa bitta firma edi. Qarang. Unda sherik edik. Unda sherikchilik qilib o'zimiz boshladik. U xodim bo'lib ishlab yurgan paytlarimizda yuristdan bo'lib ishlaganman, inson huquqlarida ishlaganman, Akmal Saidov qo'llarida. Chetel korxonalarida ishlaganman, qo'shma korxonalarning direktori bo'lganman. Tajriba yaxshi ekanda maktab. Rosa ko'p joylarda katta lavozimlarda ishlaganman. Keyin 2006-yilda tekstilchi bo'lib ketib qoldik. Maktab demak yaxshi bo'lgan, tajriba olgansiz. Men bilishimcha turk maktablarida o'qigansiz, litseylarda. Turk litseyini bitirganman. Turkiyada ham o'qiganmisiz? Yo'q, Turkiyada o'qimaganman. Shu yerdagi turk litseylar o'sha paytda eng zo'r maktabi bo'lardi. O'sha ingliz tilini, turk tilini nasa bir bo'lardi 90-nechinchi yillardan, 90-nechinchi yildan oxirigacha bo'lgan. 99-yil yil oxirgisini yopishdi. Bo'ldi, oxirgisi ham bo'ldi. O'sha payt eng zo'r maktab bo'lgan. Katta yo'qotish bo'ldi, uni andazasini olib, nimadir bir analogini paydo qilib ushlab qolish kerak edi shu sistemani. Shunaqa. O'qitish juda zo'r edi. Demak, u maktabga ham ta'siri bo'lganda mana shu hayotdagi natijalaringizga. Albatta, agar misol uchun birinchidan til bilishingiz. U paytda shunaqangi narsa ediki, misol uchun bizaga litseyda ingliz tilini inglizlar dars berardi. O'zbekiston uchun bu yengillik, de? Ertalab shu 6 dan dars tayyorlashni boshlardik, kechqurun 9 gacha ham dars tayyorlardik. Qarang. Ingliz tili, turk tili, hamma aniq fanlar ingliz tilida bo'lardi. Kimyo, fizika, matematika, biologiya va hokazo. Endi o'zimcha o'ylaymanda, agar shu litseyga xudo nasib qilib o'sha yerga kirib qolmaganimda, ajabo hozirgi kelajagim qanaqa bo'lardi? Shunaqa bo'larmidi deb. Chunki til bilganligingiz, kompyuter bilganligingiz o'sha payt uchun hamma deyarli korxonalar eshigini ochib berardi. Kompyuter bilan ingliz tilini bilsang bo'ldi, hamma joyga ishga kirasan degan gap bor. Kompyuterni yoqib, Wordni yoqib, shunday bir varaq tekstni terib, shuni printerdan chiqazib bersangiz, siz kompyuter mutaxassisingiz. Ham til bilishingiz. Shunaqa edi. Til bilishingiz. Turk tilini bilishim o'sha paytdagi katta O'zbekiston Turkiya qo'shma korxonalarining eshigini ochib berdi. Ko'zir bo'lganda u. Ko'zir bo'lgan. O'sha paytda qo'shma korxonani ustav fondi 150 ming AQSh dollari edi. Lekin u paytda 1000 dollarga bitta uy berardi. 150 ta uy puliga qo'shma korxona ochiladi. Shunaqa. 1100 ta ro'yxatdan o'tardi. O'shaqa korxonalarda direktor qilib qo'yishgan. Endi nima yosh bolani direktor qilib qo'yishganligini ham keyin tushundimki, chunki ko'p paytda hali iska kirmagan edi. Chunki tekshir ko'p bo'lardi. Hamma joyga qo'l qo'yadigan direktor, biror narsa bo'lib qolsa ham javob beradigan shu bo'ladi. Kaltingizni boshingizga tushish kerak edi. Men to'g'rilab olishmoqchi bo'lishgan ekan. Lekin unaqa narsa bo'lmadi-yu. Xudo xolasa iska kirib, shu bilan ishni tashlab boshqa ishlarga o'tib ketganman. Zo'r. Mana nimada Chimildiqda nimasi bo'lardi? Teatrga borganmisiz yo'qmi? Chimildiqda rahmatli ana shu bolani o'ynagan aktyor bilan Madina Muxtorova bilansa qilsa gapirib bergandan keyin keyinchi, keyin nima bo'lgan deydi-yu. Ana savolimizga qaytamiz. Keyinchi, keyin nima bo'ldi? Qancha yo'qotdingiz o'sha hali pulli masalani yopmay qoldik-da, o'shani ham bir yopib qo'ysak. Pulli masalalarda bir yo'qotishim 735 million bo'lgan. Bu o'sha payt dollarga chaqsa kursi bo'yicha 100 ming bo'lardi. 100 ming dollar yo'qotgan. 100 ming yo'qotganman. Undan keyin bir bo'lgan jahl ustida bir haftada viloyatdagi 7 ta filialni yopib kelganman. Yo'q. 7 ta filialni yopib kelganman. Mebelini ham Toshkentga olib kelishga erinib, ko'chaga olib chiqib, kimga kerak bo'lsa olsin deb tovarimni qoplab, gazelga ortib olib kelganman. Unaqalari bo'lgan. U nima bo'lgan u sabab u jahlga? Endi bir borib sanaysiz 10 million yo, yana bir borib pirichut qilasiz 16 million yo. Yashang, ana kengaytirish muammolari boshlanadi. Keyin tovar qani deysiz? Bilmayman deydi. O'g'rilik ko'p. Menda
Nakladın o'yu, kabul qilgan misan? Kabul qilgan ben. Sanab olgan misan? Sanab olgan ben. Bu kelgan? Kelgan. Qo'l qo'ygan misan? Qo'l qo'ygan ben. Mana bu seni savdoying. Mana 100% chekdasan, inkassatsiyaga shuncha pul tushdi. Oradagi farq qani? Bilmayman. Yelkani qisib turaveradi. Yelkani qisib turaveradi, yerga qarab yig'lab turaveradi. Bo'ldi, bor endi, ket desak, birdan yozuv chizuv boshlanadi. Oyligimni bermadi, undoq qildi, bundoq qildi deb. Keyin shunaqa narsalarga jahl qilib bir haftada 7 ta filialni. Endi har birta ochgan filialingiz bu xuddi sizni bir bolangizdek-da. Do'kon yopish yoki bir fabrikani yopish, bir narsa qilish, yo'qotishdek. Hattoki ofisingizni ko'chirsangiz ham, misol uchun, shu yuragingiz ezilib, xuddi bir bolangiz qolib ketgandek qattiq qiynalasiz, lekin maqol bor, zararni qatidan qaytsang foyda deydi. Zararı zararligini bile turup şu yoldan yani ketursan katta hata. Kichkina yo'qotish katta yo'qotishga aylanib ketadi. Shunaqa. O'shaning uchun zararni qayerdan to'xtab orqaga qaytsang, o'sha joydan foyda. Demak, shu narsalarni ham sekin biznes egalari uchun qiziqdi, chunki men hozir sizni eshitayapman. Bizga ko'p mana muxlislarimiz ko'p, infaktorga, praktikumga, intensivga keladiganlar hammasi biznes egalari, kattami, kichkinami. Hatto bazadan kalibri katta insonlarda biznesda million dollar aylantirayotgan odamlar keladi. Yo aka, siz menga dars berasiz, nima qilyapsiz? Bizda ham muammo bor de, tizimli muammolar boshqalar, sizlarda yaxshiligi shu yo'lni bosib, pejanasi urilgan insonlarni chaqirasizlar. Husan aka, Hasan aka, o'shani har bittasidan bir narsani o'rgansak, o'sha 100 ming dollar yo'qotmaymiz, 7 ta do'kon yo'qotmaymiz deydigan samimiy suhbatlar, savol-javoblar bo'ladi. Endi hozir intervyu format bo'lgani uchun batafsilcha buni muammosiga nimasiga kirmaymiz. Intensiv formatda Alloh nasib qilsa, kimga qiziq bo'lsa 21 noyabr kuni, kelasi shanba kuni Sherzod akam iltimos qildik, intensiv formatidagi yopiq tadbirimiz bo'ladi. Kela oladiganlar albatta puliga og'rinmasanglar, biletni Infactor bot orqali registratsiya qilib, joylarni egallab kelsanglar bo'ladi. Keyinchalik bu ko'rsatuvlarni, ya'ni yopiq formatlarni onlayn o'sha prilojeniyamiz bor, Androidda Infactor yarim bahosida sotib olish imkoniyatingiz ham bor. Bir xilda yo'q, jonli tadbirga kela olmadik-ku, lekin menga u gap pulda emas, olsam bo'ladimi zapisini deydiganligi, shu narsani ham yo'lga qo'yganmiz. Kimga qiziq bo'lsa bemalol hozircha Androidda, lekin yaqin kunlarda o'sha iPhone'larda ham shu Infactor prilojeniyasi bo'ladi. Yopiq intensivdagi har bitta darslarimizni yuklangan, kesilgan, chiroyli qilib haligi suyagini go'shtdan ajratilgan nimalarni yuklab boramiz.